Do'stlar, hammaga xayrli kun. Ahror Alixonov kanaliga xush kelibsizlar. Obuna bo'linglar, сразу like bosinglar, сразу, chunki biza bugun Omonxon bilan attraksionga, tog'ga keldik. Tepadan sakrashga 35 metr tepalikdan sakraymiz va Man 100 metr- sakramayman, chunki man qattiq qo'rqaman. Nimaga kelding bo'lmasam, jigarim? По-любому sakraydi. Va 100 metr tepalikda bo'lgan zipline ham uchib ko'ramiz. Manimcha, zipline unchalik qo'rqinchli bo'lmaydi, но manimcha sakrash o'chtirib qo'ysa kerak bizani. Videoni albatta oxirigacha ko'ringlar va biza bilan nima bo'lganini, nima sodir bo'lganini bilib olasizlar. Qo'rqib, qaltirab o'tiribman, qaranglar. Mana qarang, как раз qabr toshi qilishadi. Hamtindi nima? Дерево nima bunaqasi ushlab olgandan keyin дерево. Mo'g'ulos! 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 Xohlayman. Mana, короче, sal buzoqroq deyishyapti. Просто если o'lib ketaman, и Qo'rqitdingiz lekin, брат. Yurmaymiz, sekin yuramiz. Давай, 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 давай. Pastga qarasangiz, momentga, voy, shunaqangi ichlaringiz zilzilami bo'lib ketadi-da. 100 metr tepalikda ekan mana bu. Pastdan 100 metr ekan. Xullas, mana уже birinchi mashinaga o'tiramiz. Voy, бля. Bizani mashinamiz bugungi. Tez borib, tez sakrab, tez qaytib kelamiz. Let's go. Biz hozir завтрак qilyapmiz, sendvichlar bilan, такой легкий detzel qilib. Endi baribir blogerlar qimmat ovqat yeyish kerak. Bugun слишком yaxshi kun bo'ladi. Уже qalb bilan sezyapman. Уже bosib yubordi. Jigarim, labingizga nima bo'ldi? Xullas, mana. Перекус таксиста чек. Biz yo'ldamiz. Вообще uyqum kelyapti, прям. Ana, biz kirib keldik Angrenga, Angren shahridamiz hozir. Честно говоря, прям, ну, borku, bundoq bo'lib qoldi-da. Yuragingizmi? Ha, emotsiyalarim lekin hozir слишком qo'rqib, qaltirab o'tiribman, qaranglar. Mana qarang, как раз qabr toshi qilishadi. Эй, анимешник, блядь! Отвлекся нахуй, блядь! Ты, бля, нахуй ничего не стоишь, блядь! Всё. 1,5 soat deganda keldik. Mana mana bu yerga hozir chiqamiz tog'ni tepasiga, cho'qqisiga. Go'shtdan ders, detsil такой sakraymiz. Ketdik. Mana tepasi sakraylik, брат. Rezinkalar o'rab. Xo'p. Wup, sakrab. Voy, брат lar kutib olishyapti bizani. Oq o'lgan odamlar ruhlar. Biz faqat sakrayapmiz, sezibsanmi? Faqat biz sakrashga kelibmiz. Yo'q, mana odamlar bor. Odamlar yo'q. Maksimal darajada hayajonlanyapman. Nimaga? Nimaga 10 mingta layk yig'dinglar? Bo'pti, qaranglar. Mana shu video 100 mingta layk yig'di. Xayr, video degan 100 mingta layk yig'sa, biz Omonxon bilan Dubayga boramiz. Yig'ib 100 soat beradi endi bunisi. Dubayga boramiz. Go, 100 mingta yig'sanglar, dokuntkasiz real. Yig'masam boraylik. Yo'q, всё, let's go. 100 mingta yig'inglar bo'ldi. Давайте gaplashamiz. Layk bosinglar. Ну, hamma layk bossa 100 mingta million yig'iladi. Agar sezgan bo'lsanglar, tak sezgan bo'lsang, taksist 100 dan past yurgani yo'q. Да, да, да. Qanaqa qanaqa qilib turib u radarga tushmagan bo'lishi mumkin? Ну, бля, липатку. Просто хобби bo'lsa kerak, aka. Ha. Milliarder такой. Milliarder чисто. Да, да, да. 100 million shtrafi bor. 100 million shtraf bor. 150 ming so'm yomon qo'yapti o'zi. Xullas, hozir mana ketyapmiz biz o'sha yoqqa sakrashga. Eshitishim bo'yicha bitta tanishim aytuvdi, o'sha yerdan sakrab hushidan ketib qolgan ekan. Ну, menga qiziq lekin. Hushimdan ketib qolamanmi yo'qmi? Chunki o'tgan safar attraksionda hushimga ketib qolishga ozgina qolgan. Брат, lekin mana man честно aytaman, hozir kadrga o'zim qo'rqmaydigan insonman-u. Xo'p. Qo'rqaman. Bitta sakraymiz, ya'ni ungacha bo'lgan har xil yana boshqa adrenalinli narsani, да, да, adrenalinli narsani. Ну, man вообще Shu ko'ramiz. Anunga birinchi ziplinega chiqmoqchiman, keyin уже anunga sakrashga. Go'mi? Bilaman, lekin bilmadim, sakrayman, sakrayman, lekin harakat qilaman sakrashga. Да. Lekin bilmayman, rosa sakraymanmi yo'qmi. Да, menda xuddi shunaqa lekin. Ну, harakat qilaman. Chunki tasavvur qiling, mazza bo'lmay qolsa. Ha. No, прикинь. Man вообще oldin ucholmasdim-da. Man sen aytuvdimmi, bitta naqada qusganman, 8,5 minut qusuvdim. Реально 8,5 taymerlik qo'yib qo'ydim, qusib turgandim-da. Ну, manimcha, man siz rekord tuzibsiz. Нормально. Kattaligini qara, блядь. E, jam, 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 jam. Yorib yuboradi. Jam, jam, jam. Let's go. Настроение yaxshi bugun. Menimcha qo'rqmasam kerak. Yeba, yaxshi video. O'lim ko'prigi. Nima ham berardim men senga dunyo? Sening bozorlaring boyvuchcha kelin. Dunyo bozorining odamlari xor. Voy бля! Ko'ryapsanmi? To'g'ri. Бля. Mana shunaqa tepalikdan sakrayapmiz. Lekin men с кайфом sakrayman. Aha, hozir ko'ramizda. Yonma-yo, yonma-yo. Mani bitta narsa hayajonlantiryapti-da. Bu yerda bitta o'zimizmiz. Boshqa odamlar yo'q. Ko'rayotgan, sezayotgan bo'lsang, hech kim qaytib kelayotgani yo'q, tushunsan? Qabr tosh. Hozir Omonxondan опрос qilamiz. Omonxon, Notcoin o'ynaysanmi? Nechta Notcoining bor? Hamsterchi hamster o'ynaysanmi? Yo'q. Bila. Sizlar ham hamster deganlar. Plyus qoldiringlar. Hamtinda nima? Alo, bilasanmi, men bor-u. Mana bunaqa ushlab olgandan keyin. Optimus Gang. Voy, tushib ketasan, bayob. Tapchikasini qara. Yur ketdi, bayob. Yur, yo'q. Mo'g'olos. Mo'g'olos. Yur. Mo'g'olos. Xohlayman. Eshitib turibman. Eshitilyapti, eshitilyapti. Eshitilyapti, eshitilyapti. Сюда иди! Omonxon 24 soat turimiz ishlamayapti, ketdi. Pop, seni do'stingning ismi Olim? Ketdi. Olim mani ismim. Bir og'iz ko'la so'radi. Olib keldi. Biz ham o'sha yerda uchamiz. Olim mani ismim. Мой бойся меня, мой не отрекайся от меня, нелюбимая. Давай, tepaga chiqishdan kim tezroq chiqish poyga o'ynaymiz. Voy, siz yutdingiz. 1 2 1 2 O'qdim man, oyoqim og'rib qoldi. Onalariga ukalar. Olim mani Yoshlarga omad, senga esa qomat. Xullas, mana bu yerdagi ziplinega ketyapmiz. Tepadan uchishimiz kerak ekan. O'nta yetishyapti, naridan dirt ketar ekanmiz. Tepaga chiqamiz. O'na. Qayga Bahror? Emotsiyalar qaltirab ketyapti hamma joyi. В общем, o'rtaga borgan yuragim tushib qoldi-da. Umumiy olib qaraganda normal hozir holat. Askariy! Qara ketdi! Xo'sh, ana endi men navbatim, но men juda ham qattiq qo'rqyapman. Mana buni, короче, sal buzoqroq deyishyapti. Просто esi o'lib ketadi, esi. Qo'rqitdingiz lekin, брат. Yugurmaymiz, sekin yuramiz. Давай, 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 давай. Sometimes in the summertime, I don't feel alright. I lose my life. Bo'ldi, uchib bo'ldi. Pastga qarasangiz, o'nga, voy, shunaqangi ichlaringiz zilzilami bo'lib ketadi-da. 100 metr tepalikda ekanman bu. Pastdan 100 metr ekan. Menimcha like bosishinglar kerak. Keldik, уже вообще charchab o'tib qoldim, но. Ну, окей. Где-то bir 20 minutlardan keyin sakrasa Да. kerak, yo'q. Ну, manimcha shunaqa Kutamiz. bo'lsa kerak, shu uchun ham mutirib tashlayveraman такой. Aha, aha, aha. Omonxonni sizlarga ham hazil yoqadimi? Unda kommentariy yozib qoldiringlar. Sakrashyapti. Voy бля. Voy бля. Чё там, Omonxon? Qo'rquv nima gap? Boya, boya nima deyotgandi? Yo'q, yo'q, qo'rq. Ya, вообще qo'rqmayman. Каменным лицом bilan sakrayman. 86.00. Normalmi? Жестко qo'rqyapman lekin. Qo'rqmang, normalmi-yu. Ha, bo'pti-da. Buni bu bunaqa kontent uchun like bosish kerak lekin. Сразу pastga o'tib like bosib yuboramiz. Lukimga baho berib qo'yinglar. Uch Ahrorga sakrayaptilar. O'rtoqlar, xullas, mana tayyorman va ana o'sha Ahrorga sakrayaptilar. Bo'linglar. Mana bizani taksistimiz ham keldi. Biz hamma narsani tugatib chiqdik. Menimcha, sizlarga video yoqgan degan umiddaman. Albatta shu videoga tirs qilib bitta like bosib yuborasizlar. Obuna ham bo'lib qo'yish unutmanglar. Omonxon. 10 mingta qilib qo'ydik.